Salom bolalar, sizlar bilan bugun Ibrohim Gamer. Bugun biz unaqa chiroyli parkurdan o'tamiz. Buni bizga akamiz tayyorlab berdilar. Bilmayman nimalar bor u yerda, lekin qiziqqa o'xshayapti. O'tib ko'ramiz. Men bitta o'zim qo'rqqanim uchun sizlar bilan подписчик larim va geymerlar bilan o'tamiz. Geymerlar hozir yo'q. Bitta o'zim o'taman. Sizlardan bitta like va подписка. Ana biza boshladik. Xo'sh, birinchi parkurdan o'tamiz bo'ldi. Oppa. Один blok ekan, mayli. O'tamiz, lekin bitta ham tushib ketsa xuladik-da. Hop, narigilarni bilmadim parkurlar, lekin qiziqqa o'xshayapti. Menga ko'proq oxirida yoqdi. Akamiz aytdilar, oxirida qiziq bo'ladi dedilar. Давай, ikkala uchamiz, opa. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай. Bu bizda гоночный trassa ekan, akalar. Давай, давай, давай. Buni biz брат imiz лут ni tayyorlab beribdilar. Qanaqa лут qo'yganlar bilmadim. Lekin bu лут ga o'xshamayapti. Mana qotib qolgan лут bo'lsa kerak. Sirmanmayapti, zo'rg'a sirpanyapti mana. Va biza hozir yetib kelamiz, yetib kelamiz, yetib kelamiz, yetib kelamiz. Yetib keldik. Endi bu yerda tushamiz tezroq. Hamoni buzamiz. Давай, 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 давай. Ma. Bo'ldi, bu buzildi. Oppa, nimadirlar ovozi eshitilyapti. Что-то не то. Брат nimalar qo'yibdi lekin, ha? Ovozim ketdi. Oh, блин. Nima bor bu yerda? O, ё-моё. Офигеть. Yo'qda nima bor? Ё-моё, biz hozir labirintga kirolmaymiz. Ё-моё, ketibdi bu yoq. Hani, oppa, hali bitta ko'rib chiqib, ё-моё. Ular bitta o'zimiz ekan, mayli lekin. Mana olg'a. Давай, давай, давай. Давай, yo'pa. Давай, давай, давай. Oba. Yo'qol. Bo'lib kirolmaydi. Shu narsaga olamiz. Hop. Hop. Yo'q, hech narsa yo'q o'xshabdi. Yo'q ekan. Va eshik yopiq. Har doimgi. Ay. Xo'sh, bunaqa devorlardan hamyonni qidirish kerak. Oppa. Chiqamiz hozir, bolalar. Qani? Yo'q, yo'q. Qilich olamiz, bola. Buni olma. Bola. Bola bizni yutdik. Va bizning prizimiz akamiz aytdilar, videodan keyin berar ekanlar. Sizlarga yoqqan bo'lsa, sizlar like va подписка va menga juda yoqdi bu. Va yana xohlasanglar bunaqadan men ko'proq chiqarishni harakat qilaman. Shu munosabat bilan sizlarda bitta like va подписка va hammangiz bilan Ibrohim Games bo'ldi. Hammaga xayr, xayr.